Kelin. Labbay, oyijon. Voy, namuncha eshitishingiz qiyin. Ha, nima, siz eshitib eshitmaganga o'tiribsizmi? A, birda ham chaqirsam kelmaysizmi? Manga qarang, oyijon, 30 yildan beri qaynonalik qilasiz, bo'ldi-da. Man ham katta bo'lib qoldim, uchta bolam bor, bo'ldi, qiling endi. Qildim hamma aytgan ishlaringizni, yana nima qilishim kerak? Ha, gapiryapsiz gaplarni. Bo'ldi-da, oyijon, jonimga tegdi hammasi. Bolalarimni yig'ishtiraman deb uyimga ketaman, man chidolmayman boshqa, bo'ldi-da endi. Ha, bolam, akalaring qani? Akalaringga yetib kiyininglar, uyga ketamiz bu uylarnikiga. Man turolmayman boshqa, bor, kiyiminglarni tayyorlanglar. Yaqinroq keling. Endi bolalarni o'z holiga qo'ying. Uzatilib kelganingizda bitta o'zi kelganmisiz? Xuddi shunaqa bitta o'zi ketaverasiz. Boyagi issiq sovug'i yo'q buni. Bolalar qoladi bu yerda. Oyijon, ovqat tayyorladim, chiqing, ovqatlanamiz. Ha, kelinposhsha, o'zi kelib qoldingizmi? Man bilan o'ynasha ko'rmang. Baribir yutqizasiz.